Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan taqdim etilgan haftaning muhim xabarlari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lishida kichik xato ham katta talofatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Buning oldini olish uchun eng avvalo har bir haydovchi yoki piyoda ongli ravishda yo'l harakati qoidalariga rioya qilgan holda harakatlanishi, qoidabuzarliklarning har qanday ko'rinishiga qarshi kurashish lozim. Respublikamiz bo'ylab yo'l transport hodisalarini oldini olish, qoidabuzarliklarga chek qo'yish borasida olib borilayotgan reyd tadbirlariga qaramasdan ayrim haydovchilar tomonidan tezlik me'yoriga amal qilinmayotgani sababli aholini tashvishga solayotgan mudhish avtohalokatlar sodir etilmoqda. Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani hududidan o'tuvchi M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining 982 kilometrida Samarqand viloyatida yashovchi 1994 yilda tug'ilgan haydovchi Lacetti rusumli transport vositasini boshqarib borayotib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi beton to'siqqa urilgan va pastlikka tushib ketgan. Joriy yilning 24-iyun kuni soat 13:00 atrofida Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining 982 kilometrida Samarqand viloyatida istiqomat qiluvchi 1994 yilda tug'ilgan haydovchi Lacetti rusumli transport vositasini boshqarib borayotib, rul boshqaruvini yo'qotishi va yo'l chetidagi beton to'siqqa urilib, pastga tushib ketishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Ushbu hodisa oqibatida avtomashina salonida bo'lgan 29 yoshli yo'lovchi og'ir turda tan jarohati olganligi sababli birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida shifoxonaga yuborilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidagi maktablardan birida dars jarayoniga bostirib kirib, bola olib chiqib ketilgani tasvirlangan video ijtimoiy tarmoqda keng tarqalib, jamoatchilikning keng muhokamasiga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan quyidagilar ma'lum bo'ldi. Joriy yilning 5-sentyabr kuni 1990 yilda tug'ilgan fuqaro o'zining ikki nafar yaqin qarindoshlari bilan birgalikda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidagi 28 sonli umumta'lim maktabida tahsil olayotgan ikki nafar voyaga yetmagan farzandini dars vaqtida o'z boshimchalik bilan olib chiqib ketgan. Fuqaroning 2017 yilda turmush o'rtog'i vafot etgan va 2022 yilda doimiy yashash uchun farzandlari bilan birgalikda ota-onasining uyiga yashash uchun ketgan. Natijada bolalarining bobosi farzandlarini olib qolish istagida bo'lganligi sababli ular orasida turli xil kelishmovchiliklar yuzaga kelgan. 2022 yil 5-iyuldagi Beruniy tumanlararo sudining qaroriga ko'ra, fuqaroning farzandlari o'zida doimiy yashash uchun qoldirilib, bobosi bilan uchrashib turish vaqti va tartibi belgilangan. Fuqaroning farzandlari shu orada bir necha marotaba onasining qaramog'idan chiqib, bobosining uyiga ketib qolish holatlari kuzatilgan. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Yoshlar hayotda munosib o'rnini topishi uchun barcha imkoniyatlarni ishga solish davlatimizning muhim maqsadlaridan biri hisoblanadi. Ichki ishlar organlari tizimida ham yoshlar orasida huquqbuzarlik va jinoyatlar sodir etilishiga yo'l qo'ymaslik uchun ko'plab ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida Qoraqalpog'istonda yoshlar ishtirokida bo'lib o'tgan 3 kunlik tadbirlar ularning bundan keyin vatan ravnaqi uchun bor kuch va imkoniyatlarni to'liq ishga solishi yuzasidan rag'bat beradigan uchrashuvlarga boy bo'ldi. Jumladan tadbir doirasida yoshlarning muammolarini aniqlash va bartaraf etish maqsadida sayyor qabul o'tkazildi. Yoshlarda vatanparvarlik ruhini kuchaytirish maqsadida ular yurtimizning tarixiy va mustaqillik yillarida barpo etilgan inshootlar bilan yaqindan tanishtirildi. Ichki ishlar organlariga biriktirilgan 100 nafar yoshlar uchun Xorazm va Buxoro viloyatlaridagi tarixiy obidalar va diqqatga sazovor joylarga sayohat ham tashkil etildi. Nukus shahridagi Do'stlik maydonida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentining sohaviy xizmatlari tomonidan uyushtirilgan qiziqarli taqdimot va interaktiv o'yinlar, kechki konsert dasturi ayniqsa yoshlar uchun unutilmas bo'ldi. Azizlar, ogoh bo'ling, jamiyatda belgilangan tartib-qoidalarga amal qiling. Zero ogohlik zamon talabi. Salomat bo'ling.